2,5 million, 3 million so'mga birra qo'chqorlar beryapti-da. Bu birradan katta qo'chqorlar. Birradan Videoda chiqqan, ha? oxirigacha ko'rishsin. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'yishsin. Vaqtni beramiz. Akalar. Assalomu alaykum, Chorva Uz kanali obunachilari, bizni kuzatib borayotgan akalar, ukalar. Kanalga yangi kelganlar layk tugmalarini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hop, birra qo'zi narxida qo'chqorlar chiqaramiz, xudo xohlasa. Narxlarini yengil-yengil qilib ukamiz qo'yib beramiz dedilar. Xudo xohlasa arzon qilib qo'yib beramiz. Hop. Bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy O'ptimchilar qishlog'i da turibmiz. Hop. Bugunga necha partiya, Eldarbek? 3 partiya, aka. 3 partiya qo'zi qo'chqorlarimiz bor. Ularning narx navolari, yemoq ichmoqlari, sog'liqlaridan bir qator tanishtirib boramiz. Hop, birinchi partiyaga nechta? 30 dona. Birinchi partiyaga mana 30 dona yemga tayyor, oyoq qo'li uzunlari bilan. Barra emas, Eldarbek, barradan chiqqan. Barradan chiqqan 8 oylik qo'zilar, aka. 8 oylik qo'zilar, o'tgan yilgi qo'zilar yemga tayyor, lekin qo'chqorlar haqiqatdan oyoq qo'li uzun, yemga tayyor qo'chqorlar ekan. Hop, bular qachon yetib keldi, Eldarbek? Kechagina ertalab yetib keldi. Kechagina ertalab yetib kelgan. Ha. O'zi Pardaxonasini berib chiqaryapti. Pardalarni jun-punini og'izdirib, julli variantlari ham bor, a? Bor, aka. Julli variantlaridan so'raganlarga julli variantlar Vaqt arzon qilib beraman, aka. Arzon qilib berasiz, xudo xohlasa. Layk bosib, tanishlarga yuborib qo'yishsin. Hop, akalar, birinchi partiyamizga soni 30 ta. Hop, yemoq ichmoqlariga ukamiz bir hafta garantiyani beradi. Hop, lekin qo'ylar ariqroq, semiz emas. O'sha boqadigan, rosa qurbonlikka tayyor bo'ladigan qo'chqorlar. Ko'pini mana quloqlari ham butun ekan, a? Quloqlari ham butun. Bo'ylari ham 80 plus minus atrofida bo'lsa kerak, a? Bo'ylari ham mana 80 plus minus atrofida. Videoda mana yaqinlashtirib tagidan olingan yo'q, realniy qilib olinyapti, lekin hop, qo'ylar haqiqatdan oyoq qo'li uzun, lekin ariq boqadigan, semiz emas. Lekin tikka dumba, yaxshi boqadigan, shu boqishi tayyor. Barra qo'yni narxida beraman deyapti ukamiz. Hop, endi narxini bilan qiziqtiramiz. Narxi nechi pul, Eldarbek? 3,5dan berishsin. 3,5 bir Samarqandgacha dostavka qilib beramiz. 3,5dan emas, barra qo'zi narxida qilib beraman degansiz. Barra qo'zi narxida endi gapirim uka. O, 34 dan olishsin. 34, 34dan aman normal qo'chqor beryapti. 34dan qimmat uka. Endi buyon qo'chqor bilan tepa teng. Qo'chqor bilan teng, lekin buni vesi degan narsasi ham bor. Lekin bu o'sirman narsa, qo'zi narsa vesiga o'lchanmaydi-yu. Ha, lekin arzon qilib beraman dedingiz, barra qo'y narxida dedingiz. Barra qo'y narxida konkret bo'ladigan kesib qo'yog'ing. Bir joyga bo'lsa mana 30 tasi. Siz obunachilaringizga 33 dan olishsin. 33 dan emas uka. 3 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyga. Yo'q, aka. 3 million 100 ming so'mdan. Yo'q emas, ha ham deyvering aka. 3 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyga, dastavka, yemoq ichmoqlariga garantiyalarni berib yetkazib 3 million beradi. 100 dan hammasini olishsin, Samarqandgacha dastavka qilib beraman. Ay, gap yo'q, bor ekansiz uka. Ha, 3 million 100 ming so'mdan hammasi bir joyga bo'ldi. Hop, telefon qilsangiz, yana ko'ngilga yo'l topsangiz, yana ham o'tib berishlari ham mumkin bir joyga bo'lsa. Soni 30 ta bu birinchi partiyamizda. Keyingi partiyamizga qanaqa? Keyingi partiyamizga junlilari bor, aka. Hop, keyingi partiyamizga junli variantlaridan. Bulardan kattami, kichikroqmi? Shular bilan bir xil. Shular bilan bir xilmi? Ha. Ha. Bo'ldi, shular bilan bir xil junli variantlaridan ham bor. Hop. Kanalga obuna bo'lib, like tugmalarini bosib qo'ysalaring. Kanalimiz yangi ochilgan. Podpиска qilib qo'ygan bo'lasizlar. Hop, xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Lekin qo'chqorlarni tavsiya qilamiz. Haqiqatan boqadigan yaxshi qo'chqorlar ekan. Oyoq qo'li uzun. Haligi o'g'ling ahmoq bo'lsa ham bo'yi uzun bo'lsin degan naql bor, ana shunaqa oyoq qo'li uzunidan ekan. Hop, bo'lmasa keyingi partiyamizga o'tamiz, Eldarbek. Ha, o'tamiz. Hop, akalar, ikkinchi partiyalarimizga qo'chqorlarimizni chiqarib oldik mana. Lekin bular ulardan kattaroq ekan, Eldarbek. Sal. Bular sal kattaroq meni. Sal kattaroq ekan. Lekin katta deb narxini katta qo'ya olmaysiz, Eldarbek. O'sha videoda boshida aytdingiz-ku, teng deb. Teng narxda bo'ladi. Qo'yib beramiz. Teng narxda bo'ladi. Akalar. Kallalari ham kashtan kalla, lekin yaxshi qo'chqorlar ekan bular. Tikka dumba ekan ko'pchiligi. Mana, quloqlari ham bir 95% butun ekan. Hop, bu videoda cho'zmanglar, Eldorbek. Narxida gap. Narxi necha puldan qilib berasiz? Narxini 33 dan berishga usta. Eldorbek, videoda boshida aytgansiz. Bo'pti, mayda Tengdi. chuda qilmasdan o'rtasini kesib qo'yib 32 dan berishsa. 32 dan, ha? Ha. Доставка si ham siz bo'yningizga. Доставка si ham meni o'ynimga, Samarqandgacha olishsin. Samarqandgacha mana доставка lar ham bo'ynab. Buni emlashlari bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lingan aka, bemalol. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta sinov olishaveradi. Bir hafta sinov olsa aka, mana 3 million 200 ming so'mdan, 3 million 200 ming so'mdan dangali aytganda mana qo'y qolmadi asli. Qo'y bor. Tovuq olish qiyin bunaqa крупный крупный. Hop, Eldorbek, 3-partiyaga qanaqalari bor? 3-partiyaga birra qo'zin narxida to'g'liqqa chiqib qo'ygan qo'chqorlarim bor. Birra qo'zi narxida. 3-partiyani ko'rishsin. Vaqt arzon qilib beraman uni ham. 3-partiyani? Ha. Bo'ldi. Akalar, mana akamizga aloqa yo'lga, ukamizga aloqa ochib ko'rasizlar. Konkret qilib bitta-bitta ajratib videolarni, bo'ylarini o'lchab tashlab berishadi. Buni ham bo'ylari menimcha 80 plus minus. 80 plus minusga olishaveradi. 80 plus minus. Nariga birinchi partiyadan menimcha sal e'tiborroq bo'ladi. Shunday. Bo'lsa akalar, 3-partiyaga. Demak, akalar, mana shu va'daga vafo qilganday birra qo'zin narxida qo'chqorlarimiz. Soni nechta buni, Eldorbek? Son 12 ta. Soni 12 dona. Soni oz, cheklangan akalar. Lekin bular ham bo'yi 80 chiqaveradi. Menimcha kam ko't, mana shunaqa qo'zilar ekan, kam ko't boqadigan rosa. Ularga dumbaga emas, tanaga go'sht yig'adigan variantidan ekan. Soni 12 dona. Bo'ylari buni necha pul, nechaga berasiz, Eldor? Bo'yinimi? Aha. 75 plusga olishsa. 75 plusga berilaveradi. Lekin qo'ylar haqiqatdan oyoqli. O'tgan qo'zi, barra qo'zi emas. Barra qo'zi emas. Yem bersangiz ko'taraveradigan variantidan. Yemni boyag'i beraverasiz ekanlar olib borgandan keyin. Buni emlashlari qanaqa bo'lgan? Emlashlari bo'lgan aka. Emlashlari bo'lgan, a? Yana bir личина larni o'zingizga moslab qizdirib olasiz. Soni 12 dona. Bu narxi necha pul endi, Eldorbek? Narxi 3 milliondan. 3 milliondan emas-da, uka. Ha. Orzulatib berasiz. Ha, bo'pti. 200 ming o'tib beraman, bo'laveradimi? Ha, siz bo'lar ekan, uka, mana 2 million 800 ming so'mdan 12 tasi bir joyga. 12 tasi bir joyga bo'lsa, mana 2 million 800 ming Birra so'm. qo'zini narxida beryapman. Birra qo'zida buni ham narxini Birradan qimmat ekan o'tgan deb olishmasin. Bo'ldi, uka. Mana 2 million 800 ming so'mdan bir joyga bo'lsa 12 donasi ketaveradi, akalar. Hop, lekin bu barra qo'zi emas, to'qliga o'tgan, oyoq qo'li uzun. 2 million 800 ming so'mdan bunaqa qo'yni xillab olish ham o'zi qiyin bo'lyapti, akalar. Lekin qo'ylar ham arziydi. Puliga yarasha qo'chqorlar, bunaqa maqtab nima qiladigan qo'chqor emas, puliga yarasha. Qo'chqorlar, kanalga obuna bo'lib, like tugmalarini bosib qo'ying. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Bittadan like tugmasini bosib, qarindosh, urug' gruppalarga tarqatib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.